agar imkoningiz bo'lsa, ko'zingiz yetsa, avtokredit qiling. Prosta takka olib qo'yaman, uyimni qo'yib qo'yaman deb o'zingizni boshingizni ortmang. 2 atmosfera motor hisoblanadi M4imizni. Buni rasxodi ham 8 ta, li 9 ligiga men o'xshatdim. Birinchi kelganda o'zida o'xshatdim. Bu kelganda bitta narsa, jack gibriti ham bor. Ya'ni buni elektronik gibriti ham bor ekan. Ko'payib ketadi-ku, tez tug'ib tashishadi-ku, rivojlanishi zo'ru. Liftback juda ham katta, oilaviy desa ham bo'ladi, chunki nimaga? Ichi vobshe keng, tog'ga chiqqanda ham, oilaviy chiqqanda ham, misol uchun hamma narsangizni joylashtirsangiz bo'ladi. Mana shu ikkita mashinadan, mana shu mashina menga yoqadi, niyat qilganman. Men o'zim aynan o'zim shu mashinani olishga. Qarang, elektronik sizdan ham i pamet, 3 xil pamet bor. Ya'ni misol uchun uyda akukalar birla haydashi mumkin yoki elektromobil bo'lmaydi. Power bank. Hali ham ikkilanib yuradigan odamlarimiz uchun eng zo'r variant Jack G7 va uni turlari. Ketdi, bitta-bitta ko'rib chiqamiz. Ketdik. Ko'pchilik xolayotgan benzinli mashina bormi bizga? Bo'lsin, komfort bo'lsin, arzon bo'lsin deydigan bizani kuzatib boruvchilarimizga aynan o'zlari uchun kamchiliklarini aytib ketaman, pluslarini ham aytib ketadigan variantim Jack GS 8. Bu benzin 1.5 turbina motor, rasxodi 8 ta rasxod qiladi, komfortli variant. Men maqtamayman, bitta tomoni bor, oldiga qishda reshotkasi juda ham katta, isitish, ya'ni qisal qiynalamiz, o'shaning uchun yopganimiz ma'qul. O'zining setkalari bor, u setkasini ham qo'yib sovuq bo'ladi ichki tomondan. Ya'ni radiatorni sovib ketmasligi yoki qizib ketmasligi uchun. Lekin komforti vobshe zo'r, Captiva razmerda desa ham bo'ladi. 360 kamerasi bilan jihozlangan bu benzinli mashinamizni polni ko'rib chiqsak bo'ladi. Haqiqatan udobniy. Xadovoy chaslari vobshe zo'r. Men birinchi mashinaga nimaga e'tibor beraman? Kuzovni metalliga e'tibor beraman va xadovoy chastiga e'tibor beraman. Menga komfort bo'lishi unaqa zo'r bo'lishi shart emas, chunki bizning yo'llarimizda birinchi o'rinda xadovoy chastlari zo'r bo'lishi kerak va ikkinchi o'rinda xadovoy yumshoq bo'lishi kerak. Balonlarni almashtirmaymiz, chunki balonlari zo'r balon. Chunki men o'zim haydab ko'rdim, menga yoqdi balonlari, juda ham chiroyli va komfortli variant. Xo'p, bagajga keladigan bo'lsak, bagaji elektronik bagaj hisoblanadi. Faralari ammanka emas, yonadi polni. Agar buni orqa 7 tali sizdan o'zi 7 tali mesda bo'ladi, orqa 2 ta diskni yotqizadigan bo'lsangiz 500 litr sig'imga ega. I o'zini zapaskalari bo'ladi ichida va pardasi bo'ladi. Xullas hamma narsalari bor. Bunga faqat nima qilish kerak? Bunga faqat qiladigan ishimizni polik olishimiz kerak. Bitta polik yo'q, polikni olishimiz shart. Qolgan ana shumka yoki qanaqadir diski taqish, u endi o'zingizga xohishu, bu shumkasi o'zida bor. Metali 70% metaldan iborat. U monzaga o'xshagan yubqa emas. Rullar gidravlika rul, multirul hisoblanadi, juda ham yumshoq hisoblanadi. Tablosi elektronik tablo va monitori bor. Monitordan любой boshqaruvni boshqarsangiz bo'ladi. Haqiqatan mashina zo'r. Kamchiligini aytaman, kamchiligi sal qimmatroq, lekin zo'r narxda. Sal qimmat, lekin zo'r narx. Xo'p, plastmassalari, lekin ana yumshoq plastmassa emas. Yaxshi plastmassa bilan jihozlangan, chunki nimaga e'tibor beradigan bo'lsa, agar uriladigan, turtiladigan bo'lsa, men ko'p guvohi bo'ldim, bitta ikkitasi urilganida ham, DTP bo'lgan paytda ham bular saqlanib qolgan o'zida. Mana shu tomonlariga, lekin haqiqatan besh ketaman. Xo'p, keyingi variantimizni narxini aytmaysizmi aka? Xalq kutib turibdi narxini qachon aytadilar. Oxirida bitta-bitta narxini aytib ketaman, obzor qilaman, narxini aytib ketaman. Chunki shunaqa odamlar bor ekanki, yarmisini ko'rishadi, negativ gapni gapiraverishadi. Narxini obязательно aytaman. Jack GS7 bu modelimiz, sedan variant, bu o'zi liftback bo'ladi. Nimaga liftback? Keling, bitta narsani ko'rsataman. Hozirgi kunda o'zi o'zbeklar ko'payib ketadi-ku, tez tug'ib tashishadi-ku, rivojlanishi zo'ru. Liftback juda ham katta, oilaviy desa ham bo'ladi, chunki nimaga? Ichi vobshe keng, tog'ga chiqqanda ham, oilaviy chiqqanda ham, misol uchun hamma narsangizni joylashtirsangiz bo'ladi. I zapaska baloni bor, o'zini hamma instrumentlari bor. Bu yerda hech nima yechib olinmagan, hech nima qilinmagan, nima kerak ham bo'lsa, xuddi shunaqa topshiramiz. Biz bonus deb bermaymiz, misol uchun nimadir qo'shib bermaymiz, o'zidan kelgan narsasini o'zi bilan qaytarib beramiz egasiga. Xo'p, lekin bu to'g'ri, elektronik ham emas, bu ruchniy hisoblanadi. Liftback tomoni shu tomoni eng yaxshi tomoni. Saloni orqasi ham keng.
orqasi vapshe keng, o'tirganingizda ham bemalol o'tirasiz, tiqilib qolmaysiz. Kelgan bitta narsa bu lukligi bo'ladi, lukli variant ko'rsanglar bo'ladi. Chunki o'zbeklar ko'proq lukni yaxshi ko'rishadi-ku, mashina zo'r bo'lmasa ham lukli bo'lsin deyshar. O'shalarga. Buni ham metalli 70% li shumkasi bor. Ichkaridan tashqariga, tashqaridan ichkariga hech qanaqa shovqin suron eshitilmaydi va chang ham kirmaydi. Salonlari kosha salon hisoblanadi, sportivniy. O'tirganingizda quchoqlab oladi, chiroylikini. Bunda ham xuddi shunaqa monitori, seli katta monitor hisoblanadi. 90 gradusga aylanmaydi. Lekin rullari buniki ham yumshoq. Hadoy bunda ham yumshoq hadoy. Olganlar, haydayotganlar buni biladi, chunki Rossiyada bular nomer 1 pachti hisoblanadi, chunki Rossiya ko'proq mashinadan foydalanadi. Liftbackdan ko'proq foydalanishar ekan. Men uni ko'rib chiqdim va o'rganib chiqdim. Xo'p, keyingisi Jack GS6. Jack GS6 to'g'risini aytaman, agar men buni olib tashlaydigan bo'lsak, mana shu emblemani yo'qotsangiz, Li 9 liga men o'xshatdim. Birinchi kelganda o'zida o'xshatdim. Bu kelganda bitta narsa, Jack gibriti ham bor. Ya'ni buni elektronik gibriti ham bor ekan. Xudo xolisi buni ham olib kiramiz. Uni hozir narxini o'rganib chiqamiz. Iloji boricha arzonroq bo'lsa, olib kirishga harakat qilamiz. Bu ham Captiva razmer, nima desam bo'ladi. Buni ham diod faralari, diod va bu ammanka emas, polni yonadi. Hammasi yonadi. Buni ham luki bor. Luk xoli deganlar va kameralarigacha bor. Buni o'zini kamerasi bor, zaps qiladigan kameralari bor. Bunga hech nima qo'shib bo'lmaydi, chunki hamma narsasi komfort va buni yaxshi tomoni salonga kirganingizda, o'tirganingizda zinasi elektronik bo'lib hisoblanadi. Elektronik va bu yo tomondan o'ting, bu yo tomonni bitta ko'rsatib beraman. Salonni haqiqatan monitori seli monitor Lip Motors'ga o'xshab ketadi, o'tiravering. Lip Motors'ga o'xshaydi, anaqasi. Tablosi seli tablo hisoblanadi, elektronik, vapshe zo'r tablo. Barlari katta, keng, bar qo'yib ish shart emas. Kelgan yana bitta narsa, yurganingizda taqir-tuqur g'ichir-g'ichir ovozi eshitilmaydi bundan, umuman eshitilmaydi. Chunki men o'zim haydaganman. Mana shu ikkita mashinadan, mana shu mashina menga yoqadi, niyat qilganman. Men o'zim aynan o'zim shu mashinadan olishga. Qarang, elektronik sizdagini i pamet, uch xil pamet bor. Ya'ni misol uchun uyda akukalar birlar haydashi mumkin yoki hojaga kimdir haydashi mumkin. Pametga mo'ljallab turib, misol uchun ligrovka qilib haydab yursa bo'ladi. Bizatni to'g'rilash shart emas. Ortiqcha bunda misol uchun bachkanalik yo'q. Menga o'zi dizayner juda ham yoqadi. Rullari ham kichkinagina, yumshoqgina rul qilingan, multi rul polni va isitish, sovutish tizimlari polni elektronik, ya'ni sensorning varianti ishlab chiqarilgan. Menga mana shu shaybasi ko'proq yoqadi. Nima minusi bor ekan? Nimasi yoqmadi sizga buni? Buni minusimi? Buni to'g'risini aytaman, minusini men hali ko'rmadim, chunki men buni bir hafta haydadim o'zim, bir hafta haydaganimda hali minusini ko'rmadim. Bitta minusi bor. Benzin tanlaydi. Benzin tanlaydi. 90 dan baland benzin qo'yish kerak. Bitta minus tarafi shu. Lekin bu ham turbina motor hisoblanadi, 1.5. Propan qo'ysa bo'ladi. Propan sunovga qilsa bo'ladi-yu, nu propan dan ko'ra o'zini haydagan yaxshi, chunki nimaga desiz, buni o'zi rasxodi 8 ta. Endi bunda hech kim kira qilmaydi-ku, oilaga oladi. Masalan, bu 5 kishilik bo'lgani bilan oilaga juda ham mos mashina hisoblanadi. Orqalari ham juda ham keng. Orqalari keng. GS6 bilan GS8 ni farqi 7 kishilik. 7 kishilik bo'ldi, 5 kishi bilan 7 kishilik. Atak ishlov, lekin to'g'ri, anu tablosida dizaynerda farqlari bor. Zeynasida misol uchun Abagrev Abdufur bor, Pamati Zeyna bor. Unda Pamati Zeyna yo'q. Ekrani addini, tablosi addini. Bunda bitta seli ketgan hisoblanadi. Menimcha bitta narsani bildim, men shu jaklarni o'rganib chiqqanimda shu narsani guvohi bo'ldimki, daje Rossiya jaklarni haqiqatdan qabul qilgan, ya'ni inomarka sifatida qabul qilgan. Men shuni ham qanaqadir chiroyliroq deyman, chunki aytamanki, agar mana bu narsani men o'zim xudo xolisa niyat qilib qo'ydim, xarid qilsam, olsam, mana shu narsani olib tashlayman. Haqiqatan vapsh chiroyli turadi. Olib tashib vapsh chiroyli turadi, chunki uzoqdan ko'rganda ham haqiqatan maza beradi. Xullas, kayf qilsa bo'ladi bu mashinalarda. Xo'p, M3, M4lardan xabari bo'lmasa aytib ketaman. 2 atmosfera motor hisoblanadi M4imizni. Buni rasxodi ham 8 ta. O'zi aslamni jaklani polni motori Toyota bilan samesni bo'lgan Toyota motor hisoblangani uchun bular rasxodi faqat 8 ta hisoblanadi. 7.5 ta, 8 ta beradi.
agar yaxshi benzin quysu, endi bitta narsada 80 benzinimiz yaxshi emas u. O'shaning uchun iloji boricha 90 dan baland benzin quysak, bizga xohlagan o'sha kilometraji beradi va uzoqroq xizmat qilib beradi. Xo'p, M3 to'g'risida gaplashamiz. M3 1.8 atmosferli motor, bu 9 mestali. Bunda B, C kategoriyada bemalol haydasa bo'ladi. Bunda faqat D, ya'ni bu mikroavtobus hisoblanadi. Bunga D kerak bo'ladi. Bu minivan hisoblanadi. Bunga bemalol qarorlari bor. Bemalol B, C, B'da haydasa ham bo'ladi. Xo'p, yana nimasi? 9 mestali va 11 mestali. Buni avtomati ham bo'ladi. 9 mestaligi, 11 mestaligi ham bo'ladi. 11 mestaligida narxi 28 ming chiqayotgan bo'lsa, 9 mestali avtomatda ham narxi 28 ming. Buni mexanikani narxi 22.800. Hali ham o'sha summada turibdi. Buni narxi 19.300 va bonuslari bilan. Bonuslariga nima kiradi? Bonuslariga kiradigan narsa polik kiradi. Xo'p, video registrator kiradi. Keyin nima bor? Kolodka kiradi. Kolodka bor. Keyin salon filtr, moy filtr va 20 litr benzin bunga qo'shib beriladi va tonirovkasi va tumankasi bo'ladi. M4ga xuddi o'sha narsani beramiz, faqat tumanka bermaymiz, chunki o'zida zavodskiy tumanka hisoblanadi. Xo'p, bular nalichimizda bor, oldin kutilardi, hozir umuman kutilmaydi. Nalichlarimizda tayyor. Oldin bir oy kutish kerak bo'lardi, 50% to'lov qilish kerak bo'lardi. Hozir unaqa narsalarimiz yo'q. Kelasiz, 100% to'lovingizni qilasiz, mashinani olib chiqib ketasiz. Mashinamiz tayyor. Qaysi mashinalarimizda boshlang'ich 30% to'lov bilan olib chiqib ketish imkoniyati bor? Yo'q, hamma mashinamizda, mana avtosalonimizda elektromobil bo'ladimi, Jack kompaniyasi, Jack o'zining mashinalari bo'ladimi, farqi yo'q. Lyukovoy, mikroavtobus, minivan hammasiga 30% boshlang'ich to'lov bilan olib chiqib ketsa bo'ladi. Avtokredit hisoblanadi. Endi bitta narsani aytib ketaman. Xalqimiz, misol uchun meni ko'rib turgan bo'lsanglar, men to'g'ri tavsiya beraman. Agar imkoningiz bo'lsa, ko'zingiz yetsa, avtokredit qiling. Prosta takka olib qo'yaman, uyimni qo'yib qo'yaman deb o'zingizni boshingizni og'ritmang. Eng zo'r variant o'sha o'zingiz o'yirimmisiz, oyma-oy to'lov qiynalmaysizmi, bola chaqingiz rizqini to'la qila olasizmi? Allohdan niyat qilib so'rang va 30% avtokredit qilib olib chiqib ketsangiz bo'ladi. Lekin prosta takka men to'g'ri tavsiya bermayman, chunki men ham shu xalq vakiliman. Men ham o'zimni jigarlarim, o'zimni qarindosh urug'larimni qiynashni juda ham xolamayman. Iloji boricha imkoningiz bormi? Qurbingiz yetadimi? Bismillahni boshlang va 30% avtokredit qilsangiz bo'ladi. Agar yo'q, men imkonim yo'q deydigan bo'lsangiz, ozgincha pul yig'ib turib, naqdga olsangiz, naqd shirin bo'ladi va arzonga tushgan bo'ladi. Menimcha shunaqa. Xo'p, ana endi narxlarni bir boshdan aytib bering. Ketdi, narxini aytamiz, narxi hammaga qiziq, faqat qimmat demanglar, chunki komfortni biz ham bar misol uchun arzon mashinalarda yurganmiz, o'zimizning mashinalarda yurganmiz, lekin u mashinalar beradigan kayfi bu bermaydi, bu beradigan kayfi u mashinalar bermaydi. O'shaning uchun to'g'ri qabul qilinglar. O'zi kirib kelishi o'zi shunaqa narx, biz unaqa katta ustiga summa qo'ya olmaymiz. Buni misol uchun tirichilik qiladigan biznesmenlar juda ham yaxshi tushunishadi. Hozirgi kunda buni narxi 321 millionga chiqaryapmiz. Nalichimizda bor va yana bitta tomoni yaxshiki, bu so'mda 321 million, to'g'ri, 321 million so'mda chiqadi. Endi aytdim-ku, agar kredit qiladigan bo'lsanglar, imkoningiz bo'lsa, misol uchun kelinglar, men shartnoma beraman. Shartnomalarimiz ochilgan, hamma mashinaga mashinaga shartnoma bera olamiz. Aynan shu videoni ko'rib turib, aloqaga chiqadigan bo'lsanglar, men iloji boricha shu narsalarni bir kunda olib chiqib berishga harakat qilaman. Xo'p, buni narxini aytdim. Jack G7, buni narxi 251 million. Buni narxi 251 million, hozir nalichida bor. Keyin yana bitta narsa, bundan keyingi kiradigan partiyalarimizni sal o'zgarish bo'lar ekan, sal narxni oshar ekan, bu meni ko'nglimni to'g'riroq sal ana g'izil qildi, chunki menga o'zi yoqmadi narx oshishi. Endi bu bizani qo'limizda emas, u yoqdan kelayotgan partiya shunaqa kelyapti. Bular eski narxida hozir olib chiqib ketsanglar bo'ladi. Bundan menimcha qolgan bo'lsa, yo 3ta, yo 4ta qoldi. Ulgursanglar bo'ladi, chiqarib beraman buni. Xo'p, buni narxi oshdi. Ayrim sabablarga ko'ra buni narxini oshirib qo'ydik. Jack GS6 ni narxi 330 million bo'ldi. Oldin 314 million 800 edi. Endi buni narxini oshirib qo'yishdi. Bu yerdan kelayotgan o'zi shunaqa summa bo'lib qoldi. 330 millionga bemalol olib chiqib ketsa bo'ladi. Lekin qimmat emas. Haqiqatan aytaman, puliga yarasha xizmat qilib beradi va komforti o'zingizga yoqadi. Bir marta kelasiz, bitta yaxshi mashina oling. Doim xizmatingizni qilsin.
Endi oldi sotdilar bo'yicha buni narxlari ham elektromobillarga o'xshab bitta tashlab yormaydi. 5-10 mingga tushib ketib qolmaydi. Bu chunki brendli mashina va komforti vabshe zo'r. Buni Inamarka haydayotganlar juda ham yaxshi bilishadi. Xo'p, buni narxini aytdim 22800, buni hammasi dollarda hisoblangan va buni narxi 18000-19300, buni ham shu dollarda hisoblab aytdim. Chunki bular hammasi dollarda, bular faqat so'mda hisoblanadi. Biz shunaqa kompaniya bilan shartnoma qilganimizda iloji boricha O'zbekistonga kirgizotganimizda so'm variantida qilaylik va arzon iloji boricha qilaylik deganimizda shu narsaga hozir to'xtalib turibmiz. Hozirgi kunda narxi shunaqa. Ulgurib qolsanglar bo'ladi, buni naliciyimizda bor. Keyingi partiyamizni Xudo xolisi oy oxirlarigacha Xudo xolisi olib kirishga harakat qilamiz. Yana qanaqadir savolingiz bo'ladigan bo'lsa, kommentariyaga yozsanglar bo'ladi. Elektromobillar bo'lsa ham bo'laveradi. Elektromobillarda qanaqa nosozlik bo'yotgan bo'lsa, aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Biz bemalol bartaraf qila olamiz va qo'limizdan kelgancha xalqimizga xizmat qila olamiz. Faqat duoda bo'lib tursanglar bo'ldi. Biz imkon qadar arzon va sifatli elektromobil bo'ladimi, benzinli mashina bo'ladimi, olib kirib xalqimizga taqdim qilishga harakat qilamiz. Hammaga rahmat va podpiska, like bosib esingizdan chiqmasin. Mehnatimizni qadrlaydigan degan umiddamiz va qanaqa savollaringiz bo'lsa, kommentariyani to'ldirib bersanglar bo'ladi. Har bittasiga o'qib javob berishga harakat qilaman. Hammaga rahmat, charchamayman.